Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi hamda O'zbekiston telekanalining qo'shma loyihasi Yuridik klinika ko'rsatuvining navbatdagi soni. Va biz bugun studiyamizga juda ko'plab mutaxassislarimizni taklif etganmiz. Sababi bizning mavzuyimiz bugun ekspertiza turlari va uni amalga oshirish tartibi haqida bo'ladi. Xalqimiz ko'pincha ekspertiza deganda sud med ekspertizasini, sud tibbiy ekspertizani ko'proq tushunadi. Lekin shu narsani aytib o'tish kerakki, ekspertiza turlari ko'p va ular haqida bugun batafsil ma'lumot beramiz. Siz o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqamlariga jonli efir mobaynida mavzuga daxldor bo'lgan savollar bilan murojaat qilishingiz mumkin. Biz esa boshlaymiz. Barchangiz xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Men yuqorida aytdim, xalqimiz o'rtasida faqat shu sud tibbiy ekspertiza haqida ko'proq tushuncha bor va o'sha avtoavariyalar sodir bo'lganda ko'pincha yo'lning aybi bilan bo'lganmi yo'qmi shuni ekspertiza qilish mumkin degan bir tushunchalari bor. Aslida ekspertizaning ham turlari ko'p ekan, to'g'rimi? Ekspertiza nima va uning nechta turi bor? Avval shu savolga javob bersak. Avvalambor ekspertiza bu maxsus bilimlarga, fan texnika yutuqlariga asoslangan tadqiqotlar asosida, demak, ekspertlar oldiga qo'yilgan turli savollarga javob berish hisoblanadi. Aynan bizni markazimiz, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Xadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazi bugungi kunda o'sha respublikamizda eng yetakchi ekspertiza muassasalaridan biri hisoblanadi. Bugungi kunda bizning markazimizda 54 ta ekspertiza turi bo'yicha hamda 85 ta tadqiqot turi bo'yicha ekspertiza tadqiqotlar o'tkaziladi. Endi bizning markazimizda asosiy vazifasi albatta bu sud tergov organlarining qaror va ajrimlari asosida sud ekspertizalarini o'tkazish va yaqindan advokatlar so'rovlari asosida ham shunday tadqiqotlar ekspertizalar o'tkazilmoqda. Shuningdek, markazning vazifasiga yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlari asosida tegishli tadqiqotlarni o'tkazib, mutaxassis fikrlarini rasmiylashtirish ham kiradi. Endi yana bir asosiy vazifalaridan biri bu ekspertiza sohasiga yangi ekspertiza, ya'ni amaliyotga yangi ekspertiza turlarini va tadqiqot turlarini doimiy ravishda joriy qilib kelish. Va aytmoqchiman, mana oxirgi 3 yil davomida endi markazimizda o'sha an'anaviy kriminalistik ekspertizalarimdan birgalikda texnikaviy ekspertizalar, biologik ekspertizalar, tilshunoslik sohasidagi ekspertizalar ham joriy qilib kelinmoqda. Mana oxirgi aytganimda 3 yil davomida markazimiz tomonidan bir qator yangi ekspertizalar joriy qilindi. Misol uchun bu sud lingvistika ekspertizasi, sud kompyuter texnikaviy ekspertizasi, sud avtomobil yo'llari ekspertizasi, sud elektrotexnika ekspertizasi, yana sud psixologik ekspertizasi, sovuq qurollar kriminalistik ekspertizasi va bank sohasidagi boy berilgan foydani tadqiq etish tadqiqoti. Ya'ni ko'rib turibsizki, bu ko'p qamrovli ekspertiza turlari bo'lib, har xil yo'nalishlarga tegishli. Endi mana joriy yilda ham markazimiz tomonidan yana 3 ta yangi ekspertiza turini joriy qilish rejalashtirilgan. Mana yildan oxirigacha ushbu ekspertizalar joriy etiladi. Ularni bugungi kunda ilmiy asoslari yaratilgan va markazning ilmiy kengashi tomonidan ko'rib chiqib tasdiqlangan. Xo'p, endi ekspertizaga murojaat qilish uchun o'ziga yarasha sababi bo'lish kerakda. Qanday sabab bilan ekspertizaga murojaat qilinadi? Demak, ekspertizaga avvalambor murojaat mana shu jinoyat, fuqarolik, iqtisodiy va ma'muriy ishlarni ko'rib chiqish jarayonida shu talab vujudga keladi. Ya'ni ayrim masalalarni faqatgina o'sha maxsus bilimga ega bo'lgan mutaxassislar tomonidan hal etilishi talab etiladi. Ana shu holatda sud tergov organlari xodimlari mana shu o'zlarini qarorlarida, ajrimlarida ularni qiziqtirgan o'sha texnikaviy bo'ladimi, kriminalistik sohasida bo'ladimi savollarni qo'yib ekspertiza muassasasiga taqdim etishadi. Va ekspertlar o'sha maxsus uslubiyotlar asosida, ilmiy asoslangan uslubiyotlar asosida o'zlarini tadqiqotlarini o'tkazib, xulosalarini berishadi. Ya'ni bu sud ekspertizasi
bizim prosessual kanunçiligimiz boyunca dalillerini bir tür hisoblanadi, hem de başka dalillerini bir gelikte baholanadi, sud tergov organları bilan bir gelikte ve ayrim holatlarda hatta ki yagona bir dalil bo'lib xizmat qiladi ve uning asosida o'sha kerak bo'lsa insonlarda taqdiri hal etiladi. Hozir nima uchun sabablarini so'radim. Siz ekspertiza turlarining nihoyatda ko'p ekanligini aytib o'tdingiz. Endi har biri bo'yicha o'zining sababi bor-da. Masalan, aytaylik, nima deydi, o'rinsiz murojaatga o'xshab qolmasligi uchun, masalan, avtomobil yo'llarining ekspertizasi borib, sudmed ekspertizadan talab qilish holatlari bo'lmasligi uchun har bitta ekspertizaga turli sabab bilan murojaat qilinadi, to'g'rimi? Albatta. O'sha aynan holatga qarab. Qanday holat sabab bo'lishi mumkin va qanday holat sabab sifatida qabul qilinmaydi ekspertizaga? Mana shu nazarda. Sabab qabul qilmaslik sabab bu agar u ekspertni vakolatiga kirmaydigan masala bo'lsa, ya'ni uni maxsus bilimlar doirasiga kirmaydigan savol bo'lishi ham mumkin. Bu holatda biz ekspertiza o'tkaza olmaymiz. Ya'ni aynan mana shu oldimizga qo'yilgan savolni yechish uchun masalan ekspertiza turi mavjud bo'lmasa va uning ilmiy asoslangan uslubiyotlari mavjud bo'lmasa yoki aytganimdek savollar huquqiy tusga ega bo'lishi mumkin. Ana bu huquqiy tusga ega bo'lgan savollarni ekspertlar hal eta olmaydi. Ular albatta sud tergov organlari tomonidan mustaqil hal etilishi kerak. Tushunarli. Bizda hozir dasturimizda reklama e'lonlarining vaqti ekanligini ma'lum qilishyapti. Reklamadan so'ng davom ettiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, siz O'zbekiston telekanalida Yuridik klinika teleloyihasining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz va biz bugun ekspertiza turlari va ularni amalga oshirish tartiblari haqida gaplashyapmiz. Eng ko'p qaysi ekspertiza turiga murojaat bo'ladi? Endi bugungi kunda avvalambor shu sud avtotexnika ekspertizalariga ko'proq murojaat bo'ladi. Bundan tashqari mana odam DNKsi sud biologik ekspertiza laboratoriyasiga ham murojaatlar ko'p bo'ladi. Shuningdek, kimyoviy ekspertizalarga ham. Kimyoviga nima kiradi? Kimyoviyga endi mana shu har xil moddalarni tarkibini aniqlash asosan kiradi va bu dori vositalari bo'lishi mumkin. Dori vositalari ham bo'lishi mumkin. Demak, bu laboratoriyada bizlarda laboratoriyamizda bugungi kunda 20 dan ortiq ekspertiza turlari o'tkaziladi. Endi kimyoviyda menimcha asosiy talabgor taraf bu menimcha yuridik shaxslar, ya'ni farmatsevtika idoralari bo'lsa kerak yoki jismoniy shaxslar ham. Jismoniy shaxslar ham so'rashi mumkin. Masalan, mana bu dorini tarkibini o'rganib bering deb bizlarga murojaat qilishi mumkin. Ya'ni agar uni iste'mol qilgan shaxsda qandaydir bir allergik toshmalar yoki bir narsalar vujudga kelgan bo'lsa va uni tibbiyotimiz inkor etayotgan bo'lsa, u demak sizlarga murojaat qilib, xulosasini oladimi shunda? Bizlar xulosa bermaymiz, biz mutaxassis fikr beramiz. Ya'ni mana shu dori vositasini tarkibini aniqlab beramiz. O'sha haqiqatdan o'sha dori vositasini anotatsiyasida ko'rsatilgan tarkibga mos kelish, kelmaslik holatini aniqlab berishimiz mumkin. Demak, ekspertiza turi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, jismoniy va yuridik shaxslar baravar murojaat qilishga haqlimi? Jismoniy va yuridik shaxslar murojaat qilishga haqli, lekin aytmoqchiman, yuqorida aytganimdek, yuridik shaxslar faqat murojaatlari asosida bizdan faqat mutaxassis fikri berishimiz mumkin. Ya'ni sud ekspertiza xulosasini rasmiylashtirib bera olmaymiz. Uni kim rasmiylashtirib beradi? Sud ekspertiza xulosalarini faqatgina sud tergov organlarining qaror va ajrimlari asosida rasmiylashtiriladi. Shuningdek, shaxslar murojaatidachi mutaxassis fikri. U ham mutaxassis. Mutaxassis fikri rasmiylashtiriladi. Xizmat pullimi? Xizmat albatta pulli. Aha, bu yuridik shaxslar uchun ham, jismoniy shaxslar uchun ham bir xil summa? Bir xil summa. Bizada o'sha tariflar mavjud. Har qaysi ekspertiza turi bo'yicha uning murakkabligidan kelib chiqqan holda o'sha narxlari belgilab qo'yilgan. Xo'p. Va o'z navbatida o'sha ekspertiza idoralariga murojaat qilish tartibi qanday? Nazarimda barcha ekspertizalar bo'yicha murojaat qilish tartibi bir xilmi yo har xilmi?
Bizde markazımızda barcha ekspertizalar bo'yicha murojaat qilish tartibi bir xil. Ya'ni tartibga ko'ra sud tergov organlari tomonidan markazimizga shu tegishli ekspertiza yo'nalishi bo'yicha chiqarilgan qaror taqdim etiladi. Bu asos avvalambor. Keyin mana shu qaror yo ajrim bilan birgalikda ekspertizaga taalluqli bo'lgan hujjatlar, ashyoviy dalillar ham taqdim etiladi. Bundan tashqari markazimizda tegishli namunalar ham olinishi mumkin. Misol uchun o'sha DNK tadqiqotlarini o'tkazish uchun qon namunalari, so'lak namunalari, soch namunalari ham olinishi mumkin. Mana shu DNK tadqiqotini o'tkazayotgan paytda qancha muhlat ketadi, vaqt qancha talab etadi? DNK tadqiqotlariga belgilangan vaqt 30 kun deb belgilangan. 30 kun ko'pmasmi? To'g'ri, 30 kun davomida o'tkazilmasligi ham mumkin. Tadqiqotlarni bu murakkabligidan kelib chiqadi. Ba'zi bir tadqiqotlar 30 kunda hattoki bajarish imkoniyati ham yo'q. Bu holatlarda tergov organlari bilan maslahatlashib, uni muddatini cho'zishga ham to'g'ri keladi. Lekin aksariyat holatlarda 10 kun, 15 kun tadqiqot o'tkaziladi. O'z tadqiqot muddati qisqa bo'lgani bilan bizni yagona idora bo'lganligimiz uchun, aynan sud ekspertiza muassasasi bo'lganligimiz uchun DNK borasida butun O'zbekistondan barcha aynan shu sohadagi ekspertizalar bizga keladi. Shu sababdan yuklama juda ko'p. Shu sababli bir paytning o'zida ekspert hech qachon ikkita ishni birdaniga ochishga haqqi yo'q. Bizda nechta ekspertimiz bor o'zi shu vazifani bajaradigan? 15 ta ekspertimiz bor. Bu endi kamda? Hozir bizni aynan shu ekspertizalarni ko'paytirish niyatidamiz. Misol uchun ekspertlarnimi yo ekspertiza markazlarinimi? Ekspertiza laboratoriyalarini ham ko'paytirish maqsadimiz bor. Misol uchun o'tgan yili 2022 yilda Samarqandda ochildi aynan DNK laboratoriyasi. Hozir ular faoliyat yuritishyapti. Undan tashqari Farg'onada, Xorazmda shu yil ochilish niyatimiz bor. Уже hamma mutaxassislar ham tayyor bu orada. Barcha kerakli bo'lgan o'sha asbob-uskunalar-yu reagentlar уже xarid qilib bo'lindi. Bu mana shu kunlarning ichida ochilish rejalashtirilgan. Nasib bo'lsa. Endi mana DNK ekspertizasi desa, juda ko'pchilik o'sha farazda shu otalikni yoki onalikni aniqlash bo'lsa kerak deb o'ylaydi, lekin DNK faqat bu sabab bilan o'tkazilmaydi-ku, to'g'rimi? Yo'q. To'g'ri aytganingizdek, to'g'ri, bir tarafdan bu faqatgina shu biologik qarindoshlik masalalarini hal qilish bo'ladigan bo'lsa, asosiy qiladigan ishimiz bu identifikatsiya, ya'ni voqea joyida jinoyat sodir bo'lganda qoldirilgan izlarni kimdan kelib chiqqanligini aniqlash, noma'lum murdalarni aynan tanib bo'lmas darajaga kelgan noma'lum murdalarni yoki ularni bir qismlarini aynan kimdan kelib chiqqanligini aniqlash. Bunda ham qarindoshlik masalalari hal qilinishi mumkin, ya'ni yaqin yoki uzoq qarindoshlik, ota yoki ona liniyasi bo'yicha qarindoshlik masalalari hal qilinishi mumkin yoki bevosita shu odamni o'zini biologik materiali bilan solishtirish orqali identifikatsiya masalalari hal qilinishi mumkin. Mana siz hozir aytayapsizki, o'sha jasadlarni, o'sha murda topildi, u qidiruvga berilmagan deylik, uni hech kim qidirmayapti. Uni qarindosh urug' qanday aniqlanadi? Endi aksariyat holatlarda agar jasad topilgan bo'lsa va u qidiruvdagi shaxslar ro'yxatida bo'lmasa, tanib bo'lmas darajada bo'lsa, tanib bo'lmas darajada bo'ladigan bo'lsa, baribir kimdir tomonidan qidirilayotgan bo'ladi. Bunaqa holatlarda ko'pincha ular qarindoshlarini tergov organlari tomonidan bizga oldindan taqdim qilingan bo'ladi va bizni o'sha laboratoriyamizda DNK axborotlar bazasi bor. Shu bazaga kiritilgan bo'ladi. Misol uchun shu yiliga 500-600 ta ekspertiza aynan shu yo'nalish bo'yicha bajariladi. Misol uchun shu aynan kimnidir qarindoshi yoki bir yaqin yo'qolgan bo'lsa, ularni qarindoshlarining biologik materiallari kiritiladi. Undan tashqari noma'lum murdalar chiqsa, ular ham tekshiriladi va bazada solishtiriladi bir-biri bilan. Agar qat'iy biror bir gumondagi odam bo'lmasa, baza orqali ham hal qilish mumkin. Albatta har doim ham ular chiqmaydi. Ba'zida
şu aniqlash imkoniyati mavjud bo'lmaydi, lekin bazamizga saqlab qo'yamiz va kelgusida biror bir shaxs haqiqatdan qidirilayotgan bo'lib chiqsa, uni qarindoshlariga solishtirish orqali aniqlash mumkin. Tushunarli. Agar hech qanday e'tirozlar bo'lmasa, bizning Telegram bot kanalimizga kelib tushgan savollarni o'qiyman, chunki bu savollar turli ekspertiza sohalarga xos bo'lganligi bois har kim o'ziga tegishliga javob bersa. Xo'p. Agar kimningdir o'rniga boshqa birov imzo chekkan bo'lsa, buni isbotlash mumkinmi va tartibi qanday? Bunda kim murojaat qiladi deb so'ralyapti. Assalomu alaykum. Bu savolga men javob bersam. Demak, agar birovning o'rniga boshqa odam qo'l qo'ygan bo'lsa, boshqa shaxs qo'l qo'ygan bo'lsa, agar aniq bir shaxs bo'lsa, gumon qilinayotgan shaxs bo'lsa, uning imzo namunalari olinib, tadqiqot o'tkaziladi. Aynan shu shaxs tomonidan qo'yilganmi yo'qmi? Agar bu aniq bir shaxs bo'lmasa, shu ikkita imzo yoki uchta imzo va undan ortiq imzolar bir xil yoki har xil shaxslar tomonidan bajarilgan yoki bajarilmaganligini aniqlasa bo'ladi. Bu uchun agar yuridik yoki jismoniy shaxs bo'ladigan bo'lsa, markazga kelib o'sha hujjatlari imkon darajada aslini olib kelib, to'lov asosida shu mutaxassis fikri olsa bo'ladi. Endi gumondor odam borib murojaat qiladimi? Kimdandir gumoni bor odam borib murojaat qiladimi shunda? Yo'q, o'sha kimda shu muammo tug'ilayotgan bo'lsa, kimni shubhasi bo'lsa, imzo to'g'riligi, kim tekshirtirmoqchi bo'lsa, o'sha kimdir imzosini olib kelib, yo o'zinikini yo boshqasinikini olib kelib, yana 3-4 ta imzolarni olib kelib, namuna sifatida ikkalasini solishtirib, mutaxassis fikri olsa bo'ladi. Yoki huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilib, qaror chiqartirib, ekspertiza tayinlatirish mumkin, ekspertiza xulosasi oladi. Mana keyingi savol ham sizga taalluqli ekan. Imzoyimni o'zgartirgandim. Pasportdagi imzo bilan bir xil emas deb yaqinda juda katta to'siqqa uchradim. Hujjatga imzo qo'yib bo'lgan edim. Tushuntirsam ham inobatga olishmadi. Qanday yo'l tutay deb so'ralyapti. Agar endi birinchi o'rinda agar bir yuridik kuchga ega bo'lgan hujjatlar bo'ladigan bo'lsa, imkon darajada o'sha pasportga qo'ygan imzosini qo'ygani ma'qul. Shu o'zi uchun mana shunaqa kelajakda muammolar kelib chiqmasligi uchun. Agar imzoni almashtirgan bo'lsa, pasportdagi imzo boshqacha, bu hujjatdagi imzo boshqacha bo'ladigan bo'lsa, shu holatda ham bizning markazga kelib, shu pasportini nusxasi yoki pasportini o'zi bilan kelib, tekshiriluvchi o'sha muammo bo'lgan, shubha tug'ayotgan hujjatni olib kelib, shu ikkita imzo bir shaxs tomonidan bajarilganmi yoki turli shaxslar tomonidan bajarilganmi? O'sha hujjatga birdaniga ikkita imzo qo'ysa bo'lmaydimi? Masalan, pasportdagi imzosini ham va hozirgi imzosini ham yonma-yon qo'ysa bo'lmaydimi? O'sha mana masalan aytaylik, bir imzo chekdi, lekin pasportdagi bilan bir xil emas. Shuni isbotlash uchun pasportdagini ham takrorlab shu hujjatga qo'ysa bo'lmaydimi? Endi solishtirma material bo'lishi kerakda. Misol uchun men bu pasportdagi imzo meniki bo'lishi kerak yoki bo'lmasam, agar pasportdagi imzo bo'lsa, shuning uchun ham o'sha pasportdagi bilan aynan bir xil qilib, buni uning yoniga buni ham qo'ysa bo'ladimi yo'qmi? Agar tug'ilayotgan muammo shu pasportdagi imzo bilan har xilligi bo'lsa, pasportini olib kelish kerak. Agar tug'ilayotgan muammo faqat shu imzo aynan shuning o'zi tomonidan bajarilganligida shubha bo'lsa, o'sha imzolaridan yana 5-6 ta namuna qilib olib kelib, o'sha tekshiriluvchi hujjatdagi va o'sha namuna sifatida olib kelgan hujjatlarini bir-biri bilan solishtirib, shu imzolar bir shaxs tomonidan bajarilgan yoki turli shaxslar tomonidan. Lekin bizda menimcha hujjatlarda ikkita imzoga yo'l qo'yilmasa kerak-a? Bitta yagona imzo bo'ladi, uning yonida ikkinchi imzoga menimcha istisno holatlar ham yo'q-a bizning hujjatlarimizda, tushunarli. Xo'p, men bank xodimiman. Savolim quyidagicha: yaqinda bir fermer xo'jaligi boshlig'i kelib, bizning bankimiz nomidan uning xo'jaligiga imtiyozli kredit berilishi haqidagi hujjatni ko'rsatdi. Shu sababli ushbu kreditni olish maqsadida murojaat qildi. Ammo hujjatdagi muhr izi shubhali ko'ringanligi sababli bankimizga tegishli muhrga o'xshatib yasalgan boshqa muhr bilan hujjat tayyorlagan deb o'ylayapman. Hujjatdagi bosilgan muhr izi bankka tegishli yoki tegishli emasligini aniqlash mumkinmi? Agar bu bank xodimi bo'lsa, shu xodimni muhr bilan ishlash nima mumkin bo'lsa, shu xodimga oq varoqqa, 2-3 ta varoqqa o'sha o'zini bankiga tegishli bo'lgan muhrdan namuna bosib,
keyin o'sha shubha tug'dirayotgan hujjatdagi hujjatni o'zini olib kelib, shu ikkita muhrni bitta klisha, ya'ni shu ikkita muhr izi bir muhr bilan bosilganmi yoki turli xil muhrlar bilan bosilganmi deb savol qo'ysa, unga ham mutaxassis fikri berilishi mumkin. Yoki o'sha boy aytib o'tganimdek, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga borib, bu qancha vaqtda aniqlanadi? Qancha vaqt ketadi shunga? Bu ham o'sha ekspertizani o'sha yuqorida rahbarimiz aytganidek 10 kundan 30 kungacha muhlati bor, lekin aniqlashga uncha vaqt ketmasa ham shu yuklama katta bo'lgani uchun ekspertlar ish hajmi katta bo'lgani uchun cho'zilishi mumkin. Barcha holatlar o'sha tadqiqot o'tkazilishi ham o'sha ekspertiza xulosasini rasmiylashtirishdan boshlab shu ekspertiza xulosasini berishda, mutaxassis xulosasini berishda istisno holatlar bormi? Masalan, aytaylik, juda muhimligiga qarab turib bormi shunaqa istisno holatlar? Yo'q, u ham baribir 10 kundan 30 kungacha. Istisno holatlar nazarda tutilmagan. Tezlashtirilgan tartibda qilib berilsin. Bizlarda unaqa nizomimizda, demak, unaqa holatlar nazarda tutilmagan. O'sha umumiy tartibga ko'ra 30 kungacha deb belgilangan, lekin qonunda demak o'sha ekspertni ish yuklamasidan kelib chiqqan holda, ishni murakkabligidan kelib chiqqan holda 30 kundan ortiq muddatda ham bajarishga ruxsat berilgan, lekin uning bajarilishi faqat ekspertiza tayinlagan organning ruxsati bilan amalga oshiriladi. Tushunarli. Yaqinda otam vafot etdilar. Oradan bir hafta o'tganidan so'ng akam ham vafotidan oldin uyini meros qilib qoldirganligini aytdi va menga vasiyatnomani ko'rsatib, bolalarim bilan ko'chaga haydab chiqardi. Akam otamning nomidan o'zi vasiyatnoma yozgan deb o'ylayapman. Vasiyatnomani kim yozganligini qanday aniqlasa bo'ladi? Bu ham sud xatshunoslik ekspertiza tadqiqotlari turiga kiradi. Ya'ni o'sha bajarilgan imzo agar o'sha kim nomidan bajarilgan bo'lsa, shu imzo o'sha shaxs vafot etgan bo'lsa, uning mana shu bajarilgan hujjatdagi sanadagi sanaga yaqinroq bo'lgan hujjatlari taqdim etiladi. Imzolari bor hujjatlari o'sha tekshirilish namuna sifatida va shu agar odam akam tomonidan bajarilgan shu imzo akam o'zi qilgan degan shubhasi bo'lsa, akasidan ham endi birinchi o'rinda huquqni muhofaza qiluvchi organga murojaat qiladi. Keyin ular shu akasidan imzo namunasini oladi, o'zining imzosini va otasiga o'xshatib taqlid qilib bajarilgan imzo namunalarini oladi hamda o'sha tekshiriluvchi hujjatga otasining imzo namunalari kerak bo'lganligi uchun shu tekshiruv hujjatda ko'rsatilgan sanaga yaqinroq bo'lgan hujjatdagi imzo namunalarini taqdim etadi va shu orqali shu imzo kim tomonidan bajarilganligini aniqlasa bo'ladi. Meni yaqinda avtomobil urib yubordi. Haydovchi tezligini 30-35 km/soat deb ko'rsatgan. Men uning so'ziga ishonmadim. Sababi juda tez harakatlanib kelayotgan edi. Bu holat video tasvirlarda ham bor. Avtotexnika ekspertizasida ushbu avtomobil tezligini aniqlashning imkoni bormi deb so'ralyapti. Assalomu alaykum. Bugungi kunda laboratoriyamizda avtomobil tezligi ikkita tadqiqot turi bilan aniqlanadi. Bu transport vositalaridan voqea joyida qolgan tormoz izlari va video tasvirlar orqali aniqlanishi mumkin. Agar murojaatchimiz ko'rsatganidek video tasviri bo'lsa, video tasvir asl nusxasi, ya'ni original nusxasi taqdim etiladigan bo'lsa, markazimiz tomonidan tadqiqot o'tkazilgan holatda avtomobil tezligini aniqlab berishimiz mumkin. Unda agar ish sud tergovi organida bo'lsa, sud tergovi organiga murojaat qilishlari mumkin. Agar o'zlari murojaat qilmoqchi bo'lsalar, markazimizga kelib yozma ravishda murojaat qiladigan bo'lsalar, bu mutaxassis fikri sifatida aniqlab berishimiz mumkin avtomobil tezligini. Samarqand viloyatidan Islom Xolboyev so'rayaptilar. 24 mart kuni farzandli bo'ldik. Ayolim sportchi edi, 35 yoshda edi. Hammasi yaxshi edi, doktorlar uyga ruxsat berishdi. 2-3 kunda ahvoli og'irlashib qoldi va 7 aprel kuni operatsiyadan so'ng ayolim vafot etdi. Jinoyat ishi qo'zg'atildi. O'lim ekspertizasi chiqdi. 1-2 oyda sudga oshirilishi kerak edi, lekin 9 oydan buyon sarson bo'lib yuribman. Yordam berishingizni so'rayman.
Endi savolga hozir aniqlik kiritish kerak bo'ladi, sababi bu yerda o'lim bilan bog'liq bo'lgan holat. Endi menimcha salomatligida nimadir shubha, turmush o'rtoqlarining shubhasi shu ayolning salomatligida qanaqadir. Endi salomatlik bilan bog'liq bo'lgan masalalarni hammasini sud tibbiy ekspertiza hal qiladi. Jinoyat ishi qo'zg'atildi deyaptilar-ku, demak, bu yerda doktorlarning aybi bilan bo'lishi mumkin. Ekspertizasi, demak, bu bilan shug'ullanadi, bu masalani hal qiladi, bizning markazimizda vakolatiga kirmaydi. Hozir bular qayerga murojaat qilsalar bo'ladi? Bular, demak, O'zbekiston Respublikasi Samarqand viloyatidan ekanlar, yaqin atrofda yo'qmiz? Samarqand viloyatida sud tibbiyot ekspertiza bo'limi faoliyat ko'rsatadi, viloyat bo'limi. Umuman ular, demak, Sog'liqni saqlash vazirligiga bo'ysunishadi. Demak, Respublika ilmiy amaliy sud tibbiyot ekspertizasi markazi faoliyat ko'rsatadi respublikamizda va Samarqand viloyatida aynan shu markazning bo'limi mavjud. Yo, nazarimda o'sha ekspertizaga murojaat qilingan 1-2 oyda sudga oshiriladi deyilgan, lekin 9 oydan buyon o'sha chiqmayapti javobi deb so'ralyapti-da. Demak, u shunaqasi ham bo'lishi mumkinmi? Ish hajmini kattaligi uchun 9 oygacha ham sudrash mumkinmi? Endi sud tibbiyot ekspertizasining o'ziga xos talablari bo'lishi mumkin. Masalan, bizlar mana o'zimizning markazimiz imkoniyatlarini bilamiz, masalan uchun, lekin sud tibbiyot ekspertizada balkim ayrim murakkab tadqiqotlar talab etilishi mumkin, sababi u tibbiyot xulosalarini berishda nafaqat bitta tekshiruv, bir qancha tekshiruvlarni amalga oshirish talab etiladi. Shu sababli shu cho'zilgan bo'lishi mumkin. 9 oyga. Endi qolgan sabablarini men ayta olmayman. Hozir murojaatchimiz telefon raqamlarini ham ko'rsatganlar, kimdir ular bilan ko'rsatuvdan so'ng bog'lana oladimi? Bog'lanishimiz mumkin. Buni sizga topshiraman, bo'lmasa men ko'rsatuvdan so'ng. Xo'p, DNK tadqiqotini o'tkazish uchun otaning namunasi taqdim etilmaganda otalikni aniqlash imkoni bo'ladimi baribir deb so'rayapti. Aynan otalik faktini belgilash uchun albatta otaning namunasi taqdim qilinishi kerak. O'sha taqdim etmasa-chi deyapti-da. Ba'zi bir holatlar bor, misol uchun ota vafot etgan bo'lishi mumkin yoki chet elda bo'lishi mumkin. Yoki o'sha yerda bo'lib turib ham berishni xohlamasligi mumkin namuna. Bor, shunaqa holatlar ham. Bunaqa holatlarda biologik qarindoshlik faktini aniqlash mumkin. Ya'ni otani aynan shu farzandi, aniq farzandi yoki qarindoshlaridan, misol uchun akasi, ukasi bo'lishi mumkin yoki ota-onasi, ularning namunalari orqali biologik qarindoshlik faktini aniqlash mumkin. Ya'ni bu holatda o'sha aynan otalik fakti emas, u bobo buvisi bo'lsa bobo buvilik fakti bo'ladi yoki aka ukalik fakti bo'ladi, o'sha bitta otadan tug'ilganlik faktini aniqlash mumkin. Shunaqa shu orqali aynan biologik otalik faktini belgilash mumkin. Mana endi ota namuna berishni istamayapti. Otani aka ukasi ham ota-onasi ham ehtimolki xuddi shu vajini ko'rsatishi mumkin. Yo'q, biz namuna bermaymiz deyishi mumkin-da. Bu holatda qanday ish tutiladi? To'g'ri, agar bu fuqarolik ishi bo'lsa yoki fuqarolar o'zlarini shaxsiy talablariga ko'ra o'tkaziladigan mutaxassis fikri bo'ladigan bo'lsa, hech kim majburan ulardan namuna olishga haqqi yo'q. Ammo aynan bu fuqarolik ishlari sudlar davomida o'tkaziladigan bo'lsa, namuna topshirishdan bosh tortish bu aynan ish holatini shu namuna topshirishni xohlamagan odamga qarshi harakatni tushunish mumkin. Uni jinoyat javobgar ham qilish mumkinmi agar u masalan? Albatta, yoki sud idoralari uni majburlay oladimi masalan kelib o'sha namuna topshirish? Faqatgina jinoyat ishlarida talab qilish mumkin suddan, tergov organlari ham namuna topshirishga. Qolgan holatlarda majburan DNK tadqiqotlari uchun namuna topshirish mumkin emas. Fuqarolarni o'zlarining xohishiga ko'ra o'tkaziladi hamisha. Juda g'alati savol ekan, mayli o'qiyman. Men bolamni tug'ruqxonada almashtirib qo'yishlardan qo'rqaman. Bola tug'ilganidan keyin DNK testidan o'tib, shu bola haqiqatan ham meniki ekanligini tasdiqlay olamanmi deb so'ralyapti. To'g'ri,
bu naqa savollar ko'p uchraydi, bizani o'zimizga ham ko'p. Yo, bunaqa savol uchrashi uchun jiddiy bir asos yoki sabab kerak-da, yo shunaqa holatlar bo'layaptimi, bolani almashtirish holatlari? Bolani almashtirish holatlari deyarli bo'lmaydi. Aksariyat holatlarda aynan ularning o'zining farzandi bo'lib chiqadi. Endi bu juda ham kamdan-kam holatlarda bir texnik sababga ko'ra yoki bir adamga ko'ra ba'zi bir holatlarda bo'lgan holatlar bor. Endi bu 100dan yoki 1000dan bir holat desa ham bo'ladi. Demak, murojaatlar bor shu bo'yicha. Ha, murojaatlar bo'ladi. Baribir aksariyat holatlarda farzandi sog'lig'i yaxshi bo'lmasa, biror bir genetik kasalliklarga moyil bo'lib tug'ilgan holatlarda, aslida Down sindromi bilan tug'ilganda ularning yuz tuzilishi boshqasi umuman ota-onasiga o'xshamaydi. Umuman boshqacha ko'rinishda bo'ladi yoki bular bizadan nosog'lom bola tug'ilishi mumkin emas edi degan xayol bo'ladi. Yoki xudo asrasin farzandi vafot etgan bo'lsa, shunaqa holatlarda juda ko'p uchraydi. Ona nazarida mening farzandim tirik tug'ilganu uni almashtirib qo'yishgan degan bir faraz yotadi. Lekin tekshiruvlarda aksariyat holatlarda ularning o'zlarining farzandi bo'lib chiqadi. Lekin boya aytganimdek, shunaqa holatlar ham mavjud. Bitta ikkita holat. Yo, shunda bola tug'ilishi hamon tug'ruqxonani o'zida DNK namunasi olinadimi? DNKni namuna olish uchun agar bizani o'zimiz mutaxassislarimiz olishi kerak bo'ladigan bo'lsa, bizani o'zimizga kelgani ma'qul. Uning uchun tug'ruqxonadan chiqib hujjatlarini olib keyin kelishadi. U holda masalan agar haqiqatda bolasi adashib qolgan bo'lsa, keyin o'sha kunda aynan tug'ilgan bolalarni ham qidirib topishga to'g'ri keladi. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Misol uchun tergov organiga murojaat qilishadi ba'zi bir holatlarda, hattoki tug'ruqxonadan chiqmasdan turib ham otasi yoki biror bir qarindosh murojaat qiladi. Shunaqa holatlarda aynan tug'ruqxonaning o'zida ham namunalar barcha o'sha kun tug'ilgan chaqaloqlardan olinib, ularning onalaridan, otalaridan olinib, namuna taqdim qilgan holatlar ham bo'lgan. Demak, tug'ruqxonadan chiqmay turib ham ota-ona boboladan DNK testini olish mumkin. DNK testi uchun namuna olish unaqa qiyin jarayon emas. Va javobini bir oy davomida kutadi. Javobini aytganimdek, biz bir oy desek, bir oyda o'tkazishimiz shart emas. Tadqiqotlarimiz ekspertni yuklamasiga bog'liq. Bundan tashqari baribir ekspertlarning o'zini ham qanday bir odamgarchilik yuzasidan ham shunaqa holatlar bo'ladiki, imkoni yo'q, imkon qadar tezroq chiqarishga harakat qiladi baribir, chunki qo'lida ushlab tursa kimdir aynan shu ekspertizaning natijasiga qarab qamoqda bo'lishi mumkin yoki aytganingizdek tug'ruqxonada o'tirgan bo'lishi mumkin aynan bolaning natijasiga qarab. Tushunarli. Shu holatda tezroq chiqarishga ham harakat qilamiz, lekin baribir imkon qadar. Kelinimning sumkasida hech qanday yozuvi bo'lmagan qog'ozga o'ralgan mayda tabletkalar borligini ko'rib qoldim. Ulardan 5 donasini oldim. Tabletkaning nima ekanligini aniqlash imkoni bormi? Assalomu alaykum. Hech qanday nomsiz, yozuvsiz, qadoqsiz bo'lgan agar dorilar topilsa, u dorilar bo'yicha Hadicha Sulaymanova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazining materiallar, ashyolar, buyumlar kriminalistik ekspertizasi laboratoriyasida tadqiqotlar o'tkaziladi, pulli xizmat ko'rsatiladi, mutaxassis fikri beriladi. Yoki bo'lmasam, o'sha shaxs tomonidan yo'q, men pulim yo'q, men bunaqa tadqiqotlarni o'tkazishga to'layotgan anaqam yo'q, sharoitim yo'q deydigan bo'lsa, unda uchastka noziriga ariza bilan borib, ulardan sud kimyoviy ekspertiza o'tkazishni so'rashi mumkin. Sizlarda to'lov qancha agar sir bo'lmasa? To'lovlar har xil bo'ladi. Oddiy tadqiqotlarni talab qiladiganlari, o'rtacha, murakkab tadqiqotlarni talab qiladigan ishlar bo'ladi. Aynan mana shu holat bo'yicha masalan, bu ishlar bo'yicha masalan deylik, bu tabiati noma'lum bo'lgan dori preparati hisoblanadi. Shuning uchun buning bahosi 1 million 881 ming so'm bo'ladi.
Tushunarli. Xo'p, kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni ham tekshirasizlarmi deb aytayaptilar. Kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni ham tekshiramiz. Masalan, ko'pincha kollejlarda, maktablarda puldor ota-onasi puldor bolalarni nima deydi? Haligi kelib, shular sotib olsin, mana shu yaxshi narsa deb aldov yo'li bilan sotadigan kimsalar ham uchrab turadi. I natijada bolalar olib, bir-biriga qiziqib, udorlarni bir-biriga tarqatib yuborilgan holatlar bo'yicha ko'pincha ota-onalar bolalaridan shubhalangan ota-onalar shov-shuv qilishi xohlamasdan tergov sud organlariga murojaat qilishni o'zlariga ep ko'rmasdan bizaga kelishadi. Mana shuni imkon qadar sirli tutib shov-shuv qilmasdan tadqiqot o'tkazib bera olasizlarmi deb murojaat qilishadi. Biza shunaqa holatlarda bu kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni tarkibini tekshirib nomini aniqlab beramiz. Ammo lekin ularda yana boshqa savollar paydo bo'ladi. Bu dorini ichgandan keyin unga qanaqa ta'sir ko'rsatadi? Bu meni bolamni sog'lig'iga zarar keltiradimi? Xavfliligi qanaqa darajada? To ekspertiza javobi chiqquncha bu yerda sog'lig'i yomonlashib qolmaydimi degan savollar ham bo'ladi. Shunaqa savollar ham bo'lib turgan holatlar bo'lgan. O'shanda biz aytamiz. Bu savollar siz bu bizga hozir olib kelib berayotgan savollaringiz bizani vakolatimizga kirmaydi. Bu savollarga sud tibbiy ekspertizasini sud ekspertlari javob beradi. Ular bu ishlarni qilib sizga bu savollaringizga javob beradi deb tushuntiramiz. Tushunarli. Surxondaryo viloyatidan Barshin To'laganova, agar to'g'ri o'qigan bo'lsam, jiyanimni farzandini DNK tekshiruviga olib bordik, ekspertiza bola boshqa otadan deb chiqarib berdi. Hujjatni soxtalashtirish mumkinmi? Bolani otasi mendan emas deb turib olgan. Qayerga murojaat qilsak bo'ladi? Yo'q, soxtalashtirish imkoniyati yo'q. Aynan DNK ekspertizasiga agar bizani o'zimizning muassasaga kelib turib namuna topshirilgan bo'lsa, almashtirish imkoniyati umuman yo'q. Tadqiqotlar xolis bajariladi, barcha jarayonlar qayd etiladi. Ya'ni biologik namunani olish jarayoni ham bayonnomalashtirib olinadi. Undan keyin ashyoviy dalillar yoki shu solishtirma namunalar ekspertga tushgandan keyin ekspert uni ochishdan oldin tashqi ko'rikdan o'tkazganda ham barcha o'sha muhr izlari, o'sha yelimlar hammasi qadoqlari butunligini tekshiradi va ularni ham suratga tushiradi. Bularni ham ekspertizada qayd etadi. Ekspert bunga javob beradi. Baribir agar namunalar bizda olinmagan bo'lsa, qayta ekspertiza o'tkazish uchun bir asos bo'lishi mumkin. Bemalol qayta ekspertiza tayinlashlari mumkin bunday holatlarda agar gumonlar bo'lsa. Lekin qimmat ekan-ku? Albatta, ekspertizani narxi qimmat. 4 million atrofida pul to'lash kerak agar ota, ona, bola namuna topshirsa. Faqat ota bilan bolani o'zi tekshiriladigan bo'lsa 2 million 700 mingdan oshiqroq pul to'lanadi. To'g'ri, qayta ekspertizani ham pulini to'lash kerak. Bu to'lanmasa bajarilmaydi, chunki juda ham qimmat reagentlar ishlatiladi. Barchasi chet eldan valyutaga sotib olinadi. Shu sababdan pul to'lanishi majburiy, lekin ekspertiza natijasidan kelib chiqib, keyin sud uni undirish masalalarini hal qilishi mumkin. Demak, bizda ekspertiza xulosasida umuman xatolikka yo'l qo'yilmaydi, to'g'ri tushundimmi? Yo'q, xatolikka yo'l qo'yishlar ham bo'lib turadimi? Yo'q, yo'q, xatolikka yo'l qo'yishga haqqimiz yo'q umuman, chunki insonning taqdiri adashib ketib qolgan. Masalan, shunday holat bo'lgan, umuman hech qanday yuqumlilik kasalligi yo'q bir bemorga siz juda og'ir turdagi kasal bilan og'riysiz deyilganda, ma'lum muddat o'tgandan so'ng voy uzr, boshqa birovniki bilan adashib qopti degan gaplar ham bo'lgan. Shunga o'xshab adashib ketishi ham mumkinmi, yo'q? Tadqiqotlarda aynan biologik otalik fakti keladigan bo'lsak, biologik otalik faktini aniqlashda namunalar 2 marta tadqiqot o'tkaziladi. Ya'ni birinchi olingan natija bilan ikkinchi olingan natija bir xil bo'lgan holatdagina ekspertiza xulosasi beriladi. O'zi shunchaki to'g'ri kelib qolish ehtimoli juda ham kam, ya'ni milliardlarda bir desa bo'ladi.
Şu sebeple bize onu ihtimallik derecesini hesaplaganımızda bir ek otalik faktörü 99'dan keyin yani 4'te 3'te 9'dan keyin çıkardı nisbet. Yani 99'u 4'te 9 derecede, faizde. Endi adashib qolish ehtimoli faqatgina otani namunası başka bir belgik namuna bilan almashib qolgan holatda bo'lishi mumkin. Shu sababli ham qayta yana bir marta tekshiriladi albatta. Qayta yana tekshirilganda ham aynan shunday natija chiqqandan keyingina ekspertiza tadqiqot natijalari chiqariladi. Endi namuna bizda olinmagan bo'lsa, bizni muassasada olinmagan bo'lsa, boshqa bir muassasada olingan bo'lsa bunga faqatgina o'sha ekspertiza tayinlagan organ vakolatida ularni. Ular javobgar hisoblanadi. Bo'lgan holatda almashib qolingan holatda bo'lgan ota bilan ona bilan bolaning namunasi almashib qolgan bo'lgan. Shuna holatlarda bizda noto'g'ri xulosa chiqqan holat bo'lgan. Lekin u ham faqatgina bizda emas, boshqa joyda olingan holatdagina bo'lgan. Hozir bu murojaatchimizning ham telefon raqamlari bor. Ko'rsatuvdan so'ng bog'lanish imkoni bo'ladimi? Chunki murojaatchida DNK natijasini soxtalashtirish mumkin degan bir shunaqa tushunib turibmanki, shunaqa nimalari bor fikrdalarda. Shuning uchun ham shu shubhani ehtimol hozir javobimizdan qoniqmayotgan bo'lishlari mumkin. Ehtimol vaziyat umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Telefonda bog'lanasiz? Albatta. Xo'p, bir tanishim undan qarzim borligini tasdiqlovchi audio yozuvi borligini ma'lum qildi. Men esa ushbu tanishim bilan qarz masalasida umuman gaplashmaganman. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Assalomu alaykum. Albatta bunaqa holatlar ko'p uchramasa ham, lekin faoliyatimizda uchrab turadi. Masalan, bir tanishingiz bilan bir necha soatlab yoki bir necha marotaba gaplashgansiz, u odam bo'lsa sizni ovozingizni maxsus uskuna yoki telefon apparati yordamida yozib olgan. Keyin shu yozib olingan sizni ovozlaringizdan foydalanib, harfma-harf yig'ib chiqqan. Yo'q, harfma-harf emas. So'zlarni yoki fragmentlarni, lavhalarni yig'ib chiqishi mumkin. Masalan, siz nimandir tasdiqlovchi gaplaringiz bor. Ha, to'g'ri, shunaqa, mayli, xo'p degan gaplaringizni olishi mumkin. Yoki yo'q, unaqa emas, to'g'ri gaplaringiz bor, tasdiqlovchi, inkor etuvchi gaplar. O'sha aynan shu gaplarni, lavhalarni tanlab oladi va o'zi uchun kerakli bo'lgan gaplarni o'zi tomonidan gapiriladi. Masalan, sen mendan shuncha qarzing bor edi, nimaga bermayapsan? Sizni o'sha joydan keyin sizni haligi tanlab olingan lavhasi qo'yilib, ha, to'g'ri degan gapingizni qo'ysa, agar eshitsangiz, haqiqatda shu odamdan shunaqa qarzingiz borligi. Buni ham isbotlay olasizlar, buni haqiqiy emasligini. Bu shak shubhasiz, albatta isbotlaymiz. Bu montaj yo'llari, montaj qilingan audio fonogramma yoki video fonogramma deyiladi. Bu bo'yicha bizani maxsus dasturlarimiz, qo'llanmalarimiz bor. Bu bo'yicha xulosa beramiz va berib kelamiz shu paytgacha. Shunaqa shu darajaga ham borgan holatlar bor ekanda hayotda. Albatta. Xo'p, mening ovozimga o'xshash bo'lgan audio yozuv begona shaxs tomonidan o'zimga yuborildi. Ushbu audio yozuvdagi ovozimga o'xshash bo'lgan shaxsning ovozi kimga tegishli ekanligini qanday aniqlasam bo'ladi, deyapti. Bu identifikatsion tadqiqot, bu ham bizani yo'nalishga kiradi. Agar xolisalar o'sha mutaxassis fikri tayinlashini so'rab murojaat qilsalar bo'ladi yoki sud tergov idoralariga murojaat qilsalar bo'ladi. Bizi o'sha gumonlanayotgan yoki o'zlarini ovozlaridan namuna olgan holatda yoki namuna tegishli tartibda olingan tartibda olinib, biz uni solishtirib, haqiqatdan ham bir shaxsga tegishli yoki har xil odamga tegishli yoki shu namuna tegishli tartibda olingan bo'lsa, aynan shu odamga tegishliligi bo'yicha mutaxassis fikri yoki ekspert xulosasi berish mumkin. Men xususiy korxona yuristiman. Rahbarim menga bir shartnomani ko'rsatib, ushbu shartnomaga muhr va imzo qo'yganligiga shubhasi borligini aytdi. Shu sababli mendan sudga da'vo ariza kiritib, shartnomadagi matn, muhr va imzoni qanday ketma-ketlikda bajarilganligiga aniqlik kiritmoqchi. Buning imkoni bormi, deb so'rayaptilar.
Albatta bu hujjatlarning sud texnik ekspertizasi tadqiqotiga kiradi. Ya'ni hujjatlardagi rekvizitlar, o'sha muhr, imzo, yozuv va matn bosma printerda chiqarilgan bosma matnlari ketma-ketligini aniqlash. Ko'p bunaqa ekspertiza turi juda ko'p keladi bizga, chunki haqiqatan ham muhr izini tekshirganingizda yoki imzosini tekshirganingizda haqiqatan o'ziniki bo'lib chiqishi mumkin, lekin ushbu narsa oq varoqqa qo'yilgan bo'lishi mumkin oldin. Demak, o'sha muhr bilan imzo yuqoridagi ko'rsatilgan matn bilan matndan keyin bosilib imzo chekilganmi yoki undan oldin bajarilganmi aniqlasa bo'ladi. Keyin hozir hamkasb aytganlaridek o'sha montaj degan bizda ham montaj hujjatlari montaj bilan tayyorlash yo'llari bor. Ya'ni misol uchun o'sha imzo yoki muhr haqiqiy o'sha haqiqatdan bo'lgan hujjatdan kopiya qilib olinadida va boshqa hujjatga o'sha odamni imzosi va muhri qo'yilishi mumkin ovoz kabi. Ya'ni bitta hujjat yasaydi. Lekin u kopiyasini bosganda baribir hujjatda original bo'lmaydi-ku imzo, muhr. Yo'q, endi originali yo'qotildi degan narsa ham bor-da. Kopiyasini yasab, originali menda yo'q, yo'qolib ketgan. Mana o'sha hujjatni kopiyasi bor. Demak, buni ham aniqlashning imkoni bor. Degandan keyin, ha, o'sha muhr bilan imzo aynan montaj yo'li bilan o'sha hujjatga keyinchalik qo'yilganligini ham aniqlasa bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, men krakashlik qilaman. Yo'ldagi chuqurga tushib, g'ildiragim yorildi va yo'l chetidagi daraxtga urildim. Dan xodimi sen aybdorsan dedi. Yo'ldagi nosozlik bo'lmaganida men yo'ldan chiqib ketmas edim. Ushbu holatda kim aybdor? Qayerga murojaat qilay? Bu holat bo'yicha fuqaromiz o'zlarining aytishlari bo'yicha ichki ishlar boshqarmasi shug'ullanyapti, chunki gay xodimi sen aybdorsan degan bo'lsa, demak ishlari hozirgi kunda sud tergov organida. Yo'l bu to'g'ridan to'g'ri yo'l ekspertizasida hal qilinadigan savollar turkumiga kiradi. O'sha yo'lning hujjatlari, ya'ni yo'l hujjatlari, voqea joyini ko'zdan kechirish bayonnomasi, transport vositasi ko'zdan kechirish uchun taqdim etiladi. Ushbu holatda ekspert tomonidan barcha dalillar o'rganib chiqiladi. Voqea joyida ko'rinish masofasi, o'sha yo'ldagi chuqurlikning oldindan ko'rinishi borib o'rganiladi. Chuqurlikning hajmi, ya'ni kattaligi va o'sha to'g'ridan to'g'ri chuqurligi o'lchangan holatda avtomobilni yo'ldan chiqib ketishi sabab bo'lish bo'lmasligi o'rganilib, bu savolga javob berilishi mumkin. O'zi keyingi paytlarda juda ko'p shunaqa quloqimizga chalinyapti. Yo'lning aybi bilan aynan avtotransport hodisasi sodir bo'ldi degan narsada, lekin biz masalan tushuntiramizda yo'lning aybi bilan sodir etilganligini maxsus ekspertiza o'zini xulosasini bergandan so'nggina biz yo'l aybdor deya olamiz. Mana shu fikrda qanchalik jon bor? Endi hech bir fuqaro sud hukmisiz aybdor hisoblanmaydi. Shuningdek, yo'l ham aybdor deyish uchun to'liq, masalan, tadqiqotlar o'tkazilgan va sud hukmi bo'lishi kerak bo'ladi aybdor bo'lish uchun. Yo'lning aybini aniqlash uchun necha turdagi ekspertiza amalga oshiriladi? Yo'l ekspertizasida asosan ikki turda tadqiqotlar o'tkaziladi. Bu yo'l belgilarining o'rnatilishi bo'yicha, ya'ni masalan, har bir yo'l belgisi standart bo'yicha o'tgan o'lchamlari bor, o'rnatilish tartibi bor. Agar masalan xalqaro yo'ldagi avtomagistrallarda, ichki yo'llarda foydalaniladigan o'lchamdagi yo'l belgilari yoki turkumdagi yo'l belgilari o'rnatiladigan bo'lsa, unda haydovchiga beriladigan ma'lumot kechikishi mumkin. Ushbu holatda yo'l belgilari sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi bilan bog'liq bo'ladi. Yoki yo'l ekspertizasi yo'lning qoplamasidagi nuqsonlar. Ya'ni masalan, haydovchi yo'l harakat qoidalarida bizda mavjud, haydovchi harakatlanishda yo'lning, ob-havoning, yukning va avtomobil holatidan kelib chiqib tezlik tanlanishi kerak degan joyi bor. Masalan, yo'lning burilish joylari bor. Yo'lning burilish joyida yo'l xaritasida inobatga olingan va yo'l belgilari bilan jihozlangan bo'ladi. Yo'l belgisi bor, yo'l xaritasida bor. Yo'l o'lchamlari to'liq inobatga olingan holatda haydovchi belgilangandan
yuqoriroq tezlikda harakatlanadigan bo'lsa, bu yerda yo'lning emas, haydovchining o'zini ayb bo'ladi. Haydovchining o'zini ayb bo'ladi. Qanday holatlarda yo'l aybdor bo'ladi? Endi masalan, ba'zida holatlarda bo'ladi, yo'lda nosozliklar vujudga keladi, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri xalq tilida aytganda yamalar yoki chuqurliklar. Bu hajmi yoki o'sha yo'lning holatidan kelib chiqib ko'rinmaydigan, yo'lning ko'rinmasi yoki yetarli darajada ko'rinmaydigan joylarda joylashgan bo'lishi mumkin. To'g'ridan to'g'ri harakat. Lekin chuqur ko'rinmasligining imkoni yo'q-ku, ayniqsa o'sha haydovchi yuradigan. Mana burilish joylari, masalan, harakatlanish 60 km soat tezlikda ruxsat berilgan hudud yo'lning burilish joyi. Oldindan ko'rinish masofasi o'sha burilish joyida joylashgan chuqurlik. Haydovchi harakatlanish davomida, masalan, 60 km soat tezlikda unga taxminan 40 metr to'liq to'xtatib olish uchun 40 metr masofa kerak bo'ladi. Ushbu holatda 40 metrdan kamroq masofada chuqur ko'zga tashlanadigan bo'lsa, bu holatda yo'ldagi nosozlik sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi bilan sababi bog'lanishda bo'ladi. Mana 2023 yilni boshidan shu kunga qadar sodir etilgan o'sha turli avtotransport hodisalarida nechtasida, masalan, aynan yo'lni aybi isbotlandi? Bizda yo'l ekspertizasi yaqin 3 yillikda joriy qilingan ekspertiza turlariga kiradi. Bu bo'yicha targ'ibotlar o'tkazilyapti. Sud tergov organlariga, masalan, shu yangi tur ekspertiza haqida ma'lumotlar berilgan. Har yili taxminan 10 ga yaqin ekspertiza tayinlanadi. Har yili 2 ta, 3 ta ishda yo'lning aybi bilan sodir bo'lganligi ko'rsatib o'tiladi. Demak, avtotransport hodisalari millionlab bo'lishi mumkin yil davomida, lekin aynan yo'lning aybi bilan ekanligi 2-3 ta holatda kelib chiqadi. Taxminan 10 ming ga yaqin bir yilda respublikamizda 10 ming ga yaqin yo'l transport hodisalari sodir bo'ladi. Ekspertiza tayinlanganlarning ichidan 2-3 tasi chiqadi. Ba'zi bir holatlarda yo'l ekspertiza tayinlanmasdan ham o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Chunki agar mutaxassis bitta qaraganda bilsa, bu yerda hech qanday yo'lning aybi yo'qligini, demak, u endi sud avtotexnika ekspertizasi o'tkazilishi majburiy bo'lgan ekspertizalar turiga kirmaydi. Bu sud tergov organlari tomonidan tayinlangan holatdagina o'tkaziladi. Agar ishni ko'rayotgan sud tergov organi tomonidan sud avtotexnika ekspertizasi bo'yicha ekspertiza tayinlansa o'tkaziladi. Shu jumladan yo'l ekspertizasi ham. Tushunarli, rahmat. Demak, har qanday holatda haydovchilarning o'zida hushyorlik bo'lishi kerak, to'g'rimi? Rolda harakatlanayotgan har bir haydovchi harakatlanish davomida xavfsizlikni ta'minlash choralarini ko'rib borishi kerak. Tushunarli. Toshkent shahridan Iqbol Olmosova so'rayaptilar. Ota-onam vafot etgandan so'ng uyni 5 ga bo'lish uchun sud ekspertizasiga bergandim. 5 qismga bo'lsa kerak, menimcha. 5 qismga. 2014 yildan buyon o'z ulushimni ola olmayapman. Qayerga borishim kerak? Deb so'ralyapti. Endi bu huquqiy savol aslida. Endi agar ekspertiza o'tkazilgan bo'lsa, misol uchun 5 qismga bo'lgan bo'lsa, sud ekspertizasiga berganman deyaptilar. Ekspertiza o'sha qismlarga bo'lish imkoniyati borligi haqida xulosa berishi mumkin yoki imkoniyati yo'qligi haqida ham xulosa berishi mumkin. Agar bo'lish imkoniyati bor deb beradigan bo'lsa, u sudga havola etiladi. Lekin bu yerda aynan fuqarolarni aynan qaysi qismga egalik huquqi belgilanmaydi ekspertlar tomonidan. Ya'ni faqat texnik nuqtai nazaridan mana shu uyni 5 qismga bo'lish mumkinligi ko'rsatiladi. Aytaylik, 2 sotix bo'ladigan bo'lsa, 2 sotix yer bilan masalan uy joy bo'ladigan bo'lsa, uni o'sha bo'lish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, demak, faqatgina o'sha bo'lish variantlari ko'rsatilgan ko'rib chiqiladi, sudga havola etiladi. Demak, variantlar bir nechta bo'lishi mumkin yo bitta variant bo'lishi mumkin. Shunda lekin aynan qaysi ulush kimga tegishli ekanligi ekspert tomonidan belgilanmaydi. Shunda kimgadir tomorqa, kimgadir oshxona tomon. Bu vazifa, demak, sudga yuklanadi. Demak, sud o'zi o'sha taraflar bilan ularni kelishtirgan holatda, demak, belgilab beradi. Salkam 10 yildan buyon vaqt sarflabdilar ekan. Shu 10 yilgacha shu masala cho'zilishi mumkinmi? Endi uni sabablarini biz aniq bilmaymiz, nima sababdan cho'zilganligini. Ma'lumki, endi bu yerda aniq masala ekspertiza tufayli cho'zilganligi ko'rsatilmagan. Balkim ekspertiza qilingan bo'lsa ham sudlar tomonidan, demak, bu ish o'zi bular qaysi ekspertizaga murojaat qilishlari kerak? Sud qurilish texnikaviy ekspertiza o'tkazadi.
Endi sud jarayonini hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, u dastlabki o'sha sudlar ko'riladi, keyin apellyatsiya tarkibida, kassatsiya tarkibida, ya'ni bunaqa ishlar, sud ishlari yillar davomida davom etishi mumkin. Tushunarli. Xo'p, o'g'limning yotog'idan shkaf ichidan bir martalik shprits va qandaydir suyuqligi bor bo'lgan idish topib oldim. Buning nima ekanligini tekshirtirish imkoni bormi deb so'rayaptilar va qayerda tekshirtiriladi deyaptilar. Ha, bor. Masalan, Xadicha Sulaymonova nomidagi o'sha Respublika sud ekspertiza markazining materiallar, ashyolar, buyumlar kriminalistik ekspertizasi laboratoriyasida o'sha topilgan buyumlarni ham, topilgan moddalarni ham nima ekanligini tadqiqotlar o'tkazib aniqlab beriladi. Hozir Qoraqalpog'ining Mo'ynog'idan ham aynan Toshkentga Xadicha Sulaymonovaga kelish kerakmi shunda yoki onlayn tarzda yoki pochta orqali ham murojaat qilsa bo'ladimi? Bugungi kunda materiallar, ashyolar, buyumlar kriminalistik ekspertizasi laboratoriyasining Samarqand shahrida filiali bor va markazimizda mana shu Toshkent shahrida filial markaz laboratoriyasi mavjud bo'lib, mana shu laboratoriyaga respublikamizning barcha viloyatlaridan hamda Qoraqalpog'iston Respublikasidan ham shu kabi savollar bilan murojaat qiluvchilar uchraydi. Shunda bu ham o'sha 10 kundan 30 kungacha. O'sha ekspert yuklamasiga qarab 10 kundan 30 kungacha, lekin bu tartibdagi moddalarni tabiatini aniqlash bizda 20 kungacha asosan olib boriladi. Tushunarli. Xo'p, endi bittagina savolini o'qishsam imkoni bormikan? Bitta savolni o'qiyman, tezlashtirib javob beramiz, chunki vaqtimiz tugabdi. Xo'p, agar fonogrammadagi suhbat boshqa tilda olib borilgan bo'lsa, mazkur ovoz bo'yicha identifikatsion tadqiqot o'tkazsa bo'ladimi? Albatta, bo'ladi. Bizda nafaqat o'zbek va rus tillarida, balki boshqa tillarda ham fonogrammalarni tadqiqot qilamiz. Bu holatlarda faqatgina o'sha aynan shu til bo'yicha filologga, mutaxassisga tergov tomonidan ekspert sifatida jalb qilingan holatda birgalikda tadqiqotlarni o'tkazib, xulosa beramiz. Hurmatli ekspertlar, bugun biz imkon darajasida albatta bitta ko'rsatuvda 54 xil ekspertizani har biriga to'xtalishni imkoni yo'q va qo'limizda mana o'sha Telegram bot kanaliga kelib tushgan savollarning juda katta qismi qolib ketdi. Biz ehtimol keyingi ko'rsatuvimizni ham aynan mana shu mavzuga to'xtalarmiz, chunki juda ko'p savollarimiz javobsiz qoldi. Sizlarga esa bugungi ko'rsatuvdagi ishtirokingiz va bergan ma'lumotlaringiz uchun o'z minnatdorligimni bildiraman. Hurmatli teletomoshabinlar, yuridik klinika loyihasi sizlarga yuridik maslahatlar berishda davom etadi. Agar sizni qaysidir bir masala bo'yicha qaysidir savol qiynayotgan bo'lsa, bemalol bizning Telegramdagi bot kanalimizga hamda hozir ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, keyingi ko'rsatuvga qadar o'z shaxsingizni ma'lum qilgan holatda telefon raqamingizni yozdirib, savolingiz bilan murojaat qiling. Yuridik klinikaning keyingi sonlarida albatta biz u savollarga ham mutaxassislar ishtirokida javob berishga harakat qilamiz. Buguncha esa sizlar bilan xayrlashamiz. Barchangizga rahmat. Xayr, salomat bo'ling.